Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobuslarimiz, mana kimga bilet kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Mana avtobuslarimiz ham bor, mana bu avtobuslarimiz Qozog'istondagi. Lekin bu avtobusimiz ham Toshkentni Sobir Rahimov avtovokzaliga kirgizib qo'yadi. Bu avtobuslarimiz seshanba juma kuni yuradi. Mana bu avtobuslarimiz nasib bo'lsa bugun chiqadi. Nasib bo'lsa 2,5 sutkaga qolmay turib vatanimizga yetib boradi. Mana avtobuslarimiz ko'rsatib qo'yamiz, orqa tomonni ham yutung avtobus. Mana davlat raqami 01 partiya. O'zbekistonda 01 partiya Toshkentdagi. Biletga, bilet olishga tanlovga adashmanglar. Mana WhatsApp orqali qo'ng'iroq qilinglar. Bemalol biletlaringizni olib turib ketaverasizlar. Mana davlat tomonidan qo'yilgan yuting avtobuslar hammasi. Mana avtobuslarimizni opshit ko'rinishi tashqi tomondan, ichki tomonni ham odam bo'lganda vokzaldan videoga olib taylab qo'yamiz. Bugungi sana 22 noyabr. Mana o'zimni ham bemalol ko'rib gaplashib bilet bemalol bronksalar bo'ladi.